Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ichki yonuv dvigatellari fanidan navbatdagi video darsimizni boshlaymiz. Bugungi video darsimiz mavzusi ichki yonuv dvigatellarining ish sikllari. Video darsimiz rejasi 3 qismdan iborat. Birinchisi ichki sikl haqida umumiy tushunchalar, ikkinchisi iki takli dvigatellarning ish sikllari, uchinchisi 4 takli dvigatellarning ish sikllari. Foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati. Birinchi rejamiz ishchi sikl haqida umumiy tushunchalar. Teplovoz dvigatellari sifatida porshenli dvigatellar ishlatilib, ularda yoqilg'i yonishdan ajralib chiqqan issiqlik energiyasi bevosita silindrda mexanik energiyaga aylanadi. Yonish uchun zarur bo'lgan yoqilg'i va havo dizel silindrining porshen tubi qopqog'i va silindr devorlari bilan cheklangan hajmi ichiga kiritiladi. Yonishdan hosil bo'lib, yuqori haroratli, ya'ni 2,5 ming gradusgacha va undan yuqori gazlar porshenga bosim, demak 130 kilogram taqsim santimetr kvadratdan katta hosil qilib, uni silindrda siljitadilar. Ilgarilanma harakat shaton orqali tirsakli valga uzatiladi va aylanma harakatga aylantiriladi. Issiqlik energiyasini mexanik energiyasiga aylantirish quyidagi davriy sikli takrorlanadigan jarayonlar bilan birga kuzatiladi. A. Yonish va kengayish. Buning davomida gazlar bosimi porshenga uzatilib, foydali ish sodir etiladi. Yuqori qo'zg'almas nuqta, ya'ni yuqori qo'zg'almas nuqtadan pastki qo'zg'almas nuqtagacha. B. Zaryadni almashtirish. Gazni chiqarish organlari orqali chiqarib yuborish va kiritish organlari orqali yangi zaryad kiritish bilan amalga oshiriladi. V. Havoni siqish porshenning pastki qo'zg'almas nuqtadan yuqori qo'zg'almas nuqtaga tomon harakatlanishi hisobiga ishchi jism, havo yoki yoqilg'ining havo bilan aralashmasi, haroratni oshirish uchun hajmning kamayishi orqali amalga oshiriladi. Silindr ishchi jismida yuz beradigan barcha o'zgarishlar birligi, ya'ni yig'indisi dvigatelning ish jarayoni deb nomlanadi. Ish jarayoni alohida qismlardan tashkil topib, ular muayyan ketma-ketlikda, o'zgarmas tartibdagi davriylikda bir-biridan keyin takrorlanib keladilar. Bir silindrda bir davr davomida sodir etiladigan jarayonning barcha qismlari birligi, ya'ni yig'indisi ish sikli deb nomlanadi. Ish siklining porshenning bir yurishi davomida amalga oshiriladigan qismi takt deb, porshenning sikl davomidagi yurishlari soni esa dizelning taktligi deb nomlanadi. 4 takli dizelning ish sikli tirsakli valning 2 aylanish davomida kechib, 4 taktdan, porshenning 4 ta yurishidan iborat. İki taktli dizelning ish sikli tirsakli valning bir aylanishida kechib, ikki taktdan iborat, ya'ni porshenning ikkita yurishi. Dizelning ish sikli quyidagicha amalga oshadi. Gaz almashinuv jarayonlarining asosiy vazifasi silindr ishlatadigan gazlardan yaxshilab tozalanishini ta'minlash va uni imkon qadar ko'proq miqdordagi havo bilan to'ldirishdan iborat. Dvigatellarning iqtisodiy va quvvat ko'rsatkichlari ko'p jihatdan ana shu vazifalarning bajarilishiga bog'liq. Hatto havo zaryadini kiritish paytida harakatga yo'nalish, ya'ni aylantirish berilishi mumkin bo'lib, bu aralashmaning hosil bo'lish va yonish sifatini ancha yaxshilaydi. Va ikkinchi rejamiz ikki takli dvigatellarning ish sikllari. Demak, mazkur hozir ko'radigan videomizda ikkita tirsakli valga ega bo'lgan, ya'ni porshenlari bir-biriga qarama-qarshi joylashtirilgan. Demak, dizelning ish siklini ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchi, jarayonimiz, vupsk, ya'ni kiritish jarayoni. Kiritish jarayonidan keyin siqish jarayoniga o'tiladi.
va demak yonish boshlanishi, ya'ni kiritilgan yonilg'ining yonishi boshlanishi. Demak, yonishning tugashi va kengayish boshlanadi. Kengayishdan keyin ya'ni yongan gazlarni chiqarilishi va pradovka jarayoni, ya'ni Porsche'ni demak bir-biriga qarama-qarshi qilib joylashtirilgan iki takli dvigatellarda gaz taqsimlash mexanizmi demak oynalar yordamida amalga oshiriladi. Bunda ko'rishimiz mumkin pradovka jarayoni, ya'ni kiritish va chiqarish oynalarining bir vaqtda ochilishida demak yuzaga keladi. Va yana jarayon boshidan qaytariladi. 3-chi rejamiz 4 takli dvigatellarning ish sikllari. Demak, 4 takli dvigatellarning ish sikllarini ham indikator diagrammalari yordamida ko'ramiz. Demak, birinchi jarayon kiritish jarayoni. Bunda demak, Porsche pastki qo'zg'almas nuqtaga harakatlanib, demak, kiritish klapani, havo kiritish klapani ochilib, demak, silindr ichiga toza havo kiritiladi. Porsche pastki qo'zg'almas nuqtaga yetgandan keyin yana yuqori qo'zg'almas nuqtaga tomon harakatlanadi. Bunda toza havo siqilib, yonilg'i, demak, farsunkadan yonilg'i sepilishi natijasida, demak, portlash, ya'ni yonish hosil bo'ladi. Va Porsche yana bosim ostida pastki qo'zg'almas nuqtaga tomon harakatlanishni boshlaydi. Bunda kengayish jarayoni hosil bo'ladi. Demak, kengayish jarayonida Porsche pastki qo'zg'almas nuqtaga yetib, yuqori qo'zg'almas nuqtaga tomon harakatlanishni boshlaganda, demak, chiqarish klapani, ya'ni gaz, yongan gazlarni chiqarish klapani ochiladi. Va yongan gazlar Porsche'ning siqishi natijasida chiqarib yuboriladi. Keyin yana kiritish, siqish, yonish, kengayish jarayonlari takrorlanib, demak, ich sikli bajariladi. Hurmatli talabalar, demak, yana bir videoroligimiz bor. Demak, mazkur videoroligimizni ko'ramiz. So'ngida nazorat savollari berilgan. Siz ularga javob berib o'z bilimlaringizni sinashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bilim olishdan hech ham charchamang deb qolamiz.